Putin, assalomu alaykum, millionerlarim. Zoomsizlar, charchamayapsizlarmi? Bo'lyaptimi ishlar? Bugun yengil Games'da yana boshlaymiz. Onasini emsini yutqizib qo'ydik. Games'da shuncha misqollab yiqqanimizni. Ну ладно, ничего, bugun 5 million depozit qildik. Bugun maksimal ko'tarishga harakat qilaman. Iloji boricha 10 million qilaman yokida bo'lmasam nasib qilganda, короче. Boriga baraka, akalarim, biri bir bor уже, нормально. 192 mingdan boshlab ko'ramiz. Akalarim, kecha bomba aktiv bo'ldi, bugun ham bitta чётко aktiv qilib berasizlar. Strimlarni yoryapmiz, jigarlar. Telegram kanaliga o'tinglar, o'ta katta розыгрыш, har kun розыгрыш bo'lyapti, почти. Yaqinda вообще чётко розыгрыш kutinglar mendan. O'ta bombasi, o'ta mo'tadili bo'ladi. Bitta havorang tushib berchi, yiban. Voy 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 voy. Mana senga o'sha kayf deydi-yu. 10 million yoki bo'lmasa 7 million to'xtatamiz, jigarlarim, короче. Boriga baraka. Oy, yaxshi, бля, 1-3. Yashil ko'tlik qildi lekin. Ну ладно, ничего. Voy voy voy, gap yo'q, сука, gap yo'q. O'ta go'zal. Beradigan payt kelib qolgan shekilli. Jigarlarim, bo'pti, yana bitta urib beray. Чё-то internet тупить qilyapti. Nima bo'ldi onasini emsin, ey? 7 million 400 bor. Fioletni aralashtirib qo'y bitta, сука. Akalarim, 7 millionda stop qilamiz. Lekin atak to'xtataveradigan joyi keldi. Всё, bo'ldi. Bo'ldi. 8 million 500 ming. Нормально, блядь. 3,5 million kim beradi bir kunda onasini emsin? Yetadi, akalarim, kontent bugun успешно. Gaplashamiz. Janob Yigirmachi har doim alohida. Men sizlarni yaxshi ko'raman.